Assalomu alaykum. 29 aprel kuni O'zbekistonda sodir bo'lgan voqea-hodisalar, yangiliklar va bayonotlarning sharhi bilan tanishtiramiz. Yangi qurilayotgan xonadonlar uchun to'langan pullarni o'zlashtirganlikda gumonlanayotgan 2 shaxs qidiruvga berildi. Uylar ruxsatnomalarsiz qurilgan. Qurilish kompaniyasi rahbari ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Ma'lum bo'lishicha 47 yoshli shaxs Max House Group MCJ'ni tashkil qilib, o'zining 42 va 35 yoshli sheriklari bilan birga bir necha fuqarolarga nisbatan firibgarlik sodir etgan. Jumladan MCJ nomidan Uchtepa va Chilonzor tumanlarida qurilayotgan ko'p qavatli uylardagi xonadonlarni sotishini ma'lum qilib, fuqarolardan xonadonlar uchun to'lovlarni qabul qilib olgan. Ammo ushbu ko'p qavatli uylar qurilishi uchun hech bir mutasaddi tashkilotlardan ruxsat olinmagan va uy qurishga kerakli biron bir hujjatlarga ega bo'lmagan. Ular kadastr hujjatlari yo'q bo'lgan xonadonlarni fuqarolarga sotishini bildirib, aldov yo'li bilan juda ko'p miqdordagi pullarni o'zlashtirib olgan. 306,6 ming tonna. O'zbekistonda 2024 yilning yanvar-mart oylarida shuncha miqdorda avtomobil benzini ishlab chiqarilgani statistika agentligi tomonidan ma'lum qilindi. O'zbekiston sudyalar oliy kengashi xonanda Sherali Jo'rayevning otalik faktini belgilashga oid davosi bo'yicha davom etayotgan fuqarolik nizosida tomonlarni turli xil bayonotlar berishdan tiyilishga chaqirdi. Kengash shuningdek ommaviy axborot vositalarini sud ishiga doir axborot tarqatishda mas'uliyatli bo'lishga da'vat qildi. Oilaviy nizo sudlashish darajasiga yetib, protsessual jarayonlar davom etayotgan bir paytda taraflar tomonidan ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlar keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Tarmoqlardagi muhokamalarda hali yakuniga yetmagan ish bo'yicha turli bashoratlarga berilishlar, suddan avval qaror chiqarib qo'yish holatlari mavjud. Eng yomoni ishning sudda xolis va beg'araz ko'rilishiga asossiz shubhalar ham bildirilmoqda. Bularning hammasi sudga nisbatan ijtimoiy bosim paydo qilayotganiga ta'kid shart emas. Sudyalar oliy kengashi matbuot xizmati mavjud vaziyatdan kelib chiqib, ish bo'yicha taraflarni turli shakl va ko'rinishda bayonot berishdan tiyilishga, jurnalist va blogerlarni esa shaxsga oid ma'lumotlar hamda sud ishiga doir axborotlarni tarqatishdek nozik va hassos masalaga mas'uliyat bilan yondashishga chaqiradi, deyiladi bayonotda. 2024 yilning birinchi choragida O'zbekistondan eksport qilingan meva-sabzavot mahsulotlari bo'yicha piyoz yetakchilik qilmoqda. 103 ming tonna. Keyingi o'rinlarni 94 ming tonna ko'rsatkich bilan karam, 36,7 ming tonna bilan sabzi egallagan. Qatar Airways aviakompaniyasi Doha-Toshkent yo'nalishida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlarni yo'lga qo'yadi. Dastlabki reys 2 iyun kuni amalga oshirilishi belgilangan. Bu borada O'zbekistonning Qatardagi elchisi Ashraf Xo'jayev Qatar Airways kompaniyasi bosh ijrochi direktori Badr Muhammad Al-Mir bilan uchrashuv o'tkazdi. Dunyo agentligi xabariga ko'ra, muloqot chog'ida davlatlararo to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlarni yo'lga qo'yish, kargo tashuvlarini amalga oshirish, zamonaviy aviaxizmatlar sohasida tajriba almashish kabi masalalar muhokama qilindi. Badr Muhammad Al-Mirga ko'ra, dastlab haftasiga 4 marta, keyinchalik esa kunlik ravishda havo qatnovlarini amalga oshirish reja qilingan. Qisqa muddatli mehnat ta'tilidan qaytgan Shavkat Mirziyoyev Toshkent xalqaro investitsiya forumiga tayyorgarlik bo'yicha taqdimot bilan tanishdi. Bu yil bo'lib o'tadigan 3-chi Toshkent xalqaro investitsiya forumida 84 ta davlatdan qariyb 2,5 ming kishi qatnashchi kutilmoqda. Ular orasida hukumat vakillari, yirik kompaniyalar rahbarlari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropa Tiklanish va Taraqqiyot Banki, OPEC, Shanghay Hamkorlik Tashkiloti kabi xalqaro tashkilotlardan yuqori martabali mehmonlar ham mavjud. Forumga puxta tayyorgarlik ko'rish maqsadida Vazirlar Mahkamasining farmoyishi qabul qilindi. Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi tomonidan tegishli vazirliklar bilan hamkorlikda barcha tashkiliy chora-tadbirlar ko'rildi. Bu galgi majlisda mamlakatda investitsiya muhitini yaxshilash va istiqbolli loyihalarni amalga oshirishga doir dolzarb masalalar ko'rib chiqiladi. Nurobodda 40 yil kutilib ta'mirlangan asfalt 1 yilga bardosh berdi xolos. Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimov o'sha hududga borgach, 40 yil davomida ta'mirlanmagan yo'lga asfalt to'shalgan. Atiga 1 yil avval olis 4 mahalla ahli bayram qilgan edi. Nurobodning olis Xazarmali, Uyshin, Olg'a, Mehr, O'rtaboz qishloqlarini bog'lab turuvchi 30 kilometrdan oshiqroq yo'l ta'mirlangan edi. Ammo ularning quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. Ish sifatsiz qilingani sabab unga sarflangan 33 milliard so'm mablag' havoga uchdi.
Ma'lum bo'lishicha ushbu yo'l asosan larma va pastqirliklardan iborat. Yo'l qurilishida ikki yondagi tuproq o'rtaga ko'tarilib, asfalt yotqizilgan edi. Yomg'ir yog'sa har tarafdan suv kelib, soyliklarga quyiladi. Sel yo'li inobatga olinmagan, qolaversa quvur va ko'priklar sifatsiz yotqizilgan. Hududda yashovchi 16 mingdan ortiq aholi yana avvalgi qiyinchiliklarni boshdan kechiryapti. Tuman markaziga qatnaydigan asosiy yo'lning bir necha joyini sel olib ketganligi sababli jiddiy noqulayliklar yuzaga kelmoqda. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimizning so'nggisi edi. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling.